Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. Eslatib o'tamiz, yaqindagina Davron Kabulovning million jamoasi o'z konsert dasturini ommaga havola etdi. Avvalgi dasturlarimizda jamoada katta o'zgarish bo'lganini va undan bir necha ishtirokchilar chiqib ketganligi haqida ma'lumotlar berib o'tgan edik. Davron Kabulov million jamoasining bo'linib ketish sabablariga qisqacha izoh berdi. Bu haqda Davron Kabulov jurnalist Feruz Muhammadga bergan intervyusida gapirib o'tdi. Jamoaga har doim bitta oila sifatida qaraganman. Jamoa orasida bo'ladigan kelishmovchiliklarni, tushunmovchiliklarni ommaga izohlab berish shart emas deb hisoblayman. Har holda oila miqyosida olib qaraydigan bo'lsak, er va xotin urushadigan bo'lsa, butun mahallaga chiqib buning sababini tushuntirib berish shart emas. Biz ozgina bo'lsa ham ommaga aloqador, ommaga ozgina bo'lsa ham tanilgan jamoa a'zolari sifatida tarkibimizni 4 kishi tark etgani haqidagi savollar ko'pchilikni qiziqtirgan bo'lishi mumkin. Lekin bu narsa ichkarida qolgani ma'qul. Faqat vaqt va jamoadagi yigitlarning ishtiyoqi kim qanchalik to'g'ri yoki noto'g'ri yo'l tutganini ko'rsatib beradi, deydi Davron Kabulov million jamoasining a'zosi. Kanalimizni kuzatishda davom eting. Dasturlarimiz sizga ma'qul kelayotgan bo'lsa, like bosishni unutmang. Sizning fikringiz biz uchun qadrlidir. Bizga bo'lgan e'tiboringiz uchun rahmat.